Assalomu alaykum hammalaringa. Men bugun qulupnayli rulet tayyorladim. Buni ko'rib o'zlar ham baho beringlar albatta. Va bunga ketadigan masalliqlarimiz tuxum, un, shakar va vanilin biskvitiga birinchi biskvitimizni tayyorlab olamiz. 5 dona tuxumni chaqib mana buni yaxshilab mikserda urib olamiz. Yaxshilab bupurtirib olamiz. Mana yaxshilab ko'pirdi. Endi bunga 200 gram shakar solamiz. Qoshiqlab men hisoblayman. Mana endi buni yaxshilab yana mikserda urib, shakarimiz erigungacha, biskvitimiz qatigungacha mikserda aylantirib chiqamiz yana. Mana qatidi. Endi bunga un solamiz 100 gram. Mana endi buni taxta qoshig'imizda aralashtirib buni yaxshilab aralashtiramiz va endi vanilin sovib olamiz oxirida. Mana endi yaxshilab aralashtirib tayyor bo'ldi. Biskvitimiz endi buni listimizga quyib olamiz. Sekin astadan bir xilda qilib, tekis qilib yoyib chiqamiz. Endi biskvitni pishkingacha kremimizni tayyorlab olamiz. Bunga yarım litr qaymoq va sugushonli malako ketadi. Mana qaymog'imizni birinchi solib, filtrlab olamiz va sugushonli malako quyib yaxshilab endi mikserda eng past darajasida aylantirib chiqamiz. Mikserni eng balantiga qo'ymanglar, chunki qaymog'imiz buzilib qolishi mumkin. Shuning uchun mana sekinroqda aylantiraman. Men tezlashtirib ko'rsatganman bu yerda. Yaxshilab gupurtirib, oxirida vanilin sovoramiz. Va yana aralashtirib mikserda kremimiz qatigungacha mana tayyor bo'ldi. Mana kremimiz ham mana qotdi. Endi mana biskvitimiz ham pishdi. Buni issiqligida aylantirib, shu tayidagi qog'oz bilan aylantirib o'rab olamiz va chochiqqa qalin sochiqqa o'rab olib qo'yamiz va ruletimiz ichiga nachinka tayyorlab olamiz. Bunga yong'oq va varyonli malako ketadi. Mana ko'sini quyib tayyorlab oldik. Endi buni yaxshilab aralashtiramiz. Mana varyonlimiz ozgina suyuqroq ekan, yong'oqni ko'proq solish kerak albatta bunga. Mana biskvitimiz ham sovidi. Endi buni sekin qog'ozdan olib, yoyib olishimiz kerak. Ichlari ham sovib, yaxshilab havo kirish uchun yumshab qoldi biskvitimiz. Va endi ichiga nachinkamizni solib bir xilda qilib yoyib chiqamiz. Xohlasanglar bunga uyda bor narsalaringdan murabbo surtishlaringiz mumkin. Kremni o'zini surtishlaringiz mumkin. Men nachinka ham tayyorladim va ustidan albatta krem ham surtaman. Bu ham mazasini boshqacha shirin qildi. Ana ustidan endi qaymoqli kremimizni surtib olaman. Ana bir xilda qilib surtib chiqdim. Endi buni sekin astalik bilan o'rab chiqaman yana qayta holiga. Mana olib qo'ydik. Endi bunga ustiga qulupnoylarimizni pare-pare qilib to'rg'ab tayyorlab olamiz. Ikki xil ko'rinishda qilib to'rg'ab olamiz.
Ana bir tarinka qilib to'g'ri bo'ldik. Endi qulplarimizni o'rtasidan bo'lib chiqamiz. Bu tepa qismida bezagiga ketadi. Ana endi ruletimizni yaxshilab muzxonada qatirib oldik va endi ustiga krem surtib hamma yoqiga bir xilda qilib surtib chiqamiz va kremni ko'proq surtamiz chunki qulplarimiz ichiga botib kirishi uchun. Mana yarım litre qaymoqqa krem tayyorladim. Buni hammasi ketmadi, tepadan yarim ortib qoldi va men bundan albatta yana shirinlik tayyorlayman. Albatta ko'rsataman buni sizlarga. Mana endi qulplarimizni chiroyli shakl berib, terib chiqamiz. Qattiqroq ezuramiz, chunki men kremni orasiga kirish uchun. Maydaroqlarni mana oralariga ham qo'yib chiqamiz. Mana terib chiqdik. Endi muzxonada qatirib olamiz. Mana qatidi. Endi buni ustiga qora shokoladdan eritib, ustiga glazur qilib quyib olamiz. Mana tayyor bo'ldi. Yana buni sovutishga qo'yamiz va ustiga qulplarimizni terib chiqamiz. Qotgandan keyin mana tayyor bo'ldi ruletimiz. Hammalaringa yoqimli ishtaha.